Birodarlar, xush kelibsiz kanalimizga. Sizlar bilan men Sirojiddin, sizlar Yomg'irdan TV kanalini kuzatyapsizlar. Jigarlarimiz, bugun yana bitta yangilik sizlarga taqdim etmoqchiman. Jigarlarimiz, bugun ko'ryapsizlar, orqamda Liga blok ishlab chiqishi o'zi yo'lga qo'yganiga ancha bo'ldi. Jigarlarimiz, ya'ni bu yangilik hozir qanday teriladi, qayerdan kelgan bu o'zi qolibi, mahsuloti qayerdan kelgan, hammasini batafsil sizlarga ma'lumot beramiz. Birodarlar aziz, имрӯз мо як ҷо омадагим, блоги Лига блок мега. Хитой қолибша овардаган маҳсулотша, ҳама химикатиш Хитой мебояд. Бародаро, адреси мо ноҳияи Шаҳртӯз, ҷомоат Тоҷдорон, дехаи Хокак. Ин ҳаминҷа 2000 дона зиёд блок дорем оҷи наличие ба. Бародаро, нархша аз ҳар гуфта мерам, чтобы чӣ мегӯям, одамо ҳозир камтар чӣ шидаге тоқат намекунам. Як дона блок 22 сомон, доставка 20 километр иси, 20 километр уси ройгон. Агар дуртар бошен, ба маслиҳат бурда расонда метавонам, бародар, то хонатона, проблема нест. Ин барои чӣ? Ин барои сейсмопояс мондан. Ина ҳозир инамҷа бародарам файрод мекунем, чизеш савол дорем, мо ҳозир метем ба савол, ҳамҷа пурра ҷавобо мегирем. Ассалому алайкум, кирим хан. Xo'p, bir ma'lumot berib keting bundan. Bu nima blok, qanday beriladi, qanday, qayerdan kelgan, mahsuloti nima? Xullas kalom, xalqqa bir taqdim etishimiz kerakki, shu tushunsin, ertaga nima olayotganini bilish kerak. Tushundingizmi? Bu buni aytganingizdek Berdi. Liga blok bu. Ha. Liga blok bu, ya'ni bu pina blok emas, bu liga blok. Bu. Buning основной mahsulotlari прямой Xitoydan. Hamma narsa Xitoyga keltirilgan. Buniki mana ko'rasiz, bunday qo'l botish, bundagi gapi yo'q. Tanqillaydi. Ha, mana. Mana. Bundagi gap yo'q, qo'l botadi, bunday qiladi, bunday gap yo'q. Buning terilishi mana bunday teriladi. Olib oldirib olib usul. Ha. Mana bu razmeri 30, bundagi 30, bundagi 20, bundagi 60. Ha. Birinchisi. Si barishi balandish 20 ta, darozish 60 chanda? 60. 60 qilish. Ha, 40. 60 qilish beradi. Ина хеле замок дорад. Bu yoqda jo'mbashni ko'rsatib. Hop. O, Bu связка bu. Bu связка bu. Связка, ha. Hozir O'rtadan ha, beton qo'yib ketadi. Siz bularga e'tibor bermaysiz, chunki deganda yerimiz notekisda. Buni tergandan keyin baribir o'rimga qo'yasiz-ku, lelinka bo'lib chiqaveradi. Mana уже bu hozir zamok bo'ldi, bu kirdi bu yoqqa, bu yoqqa. Ichiga nima? Beton to'kkanmi? Ha, ichiga xohlasa armatur tiqib beton to'kib ketadi. 5-6 ret kelgandan keyin. Ha, keyin bunga клей, pley biron narsa qo'yilmaydi. Faqat shu Birinchi ряд ni o'yin terib olasiz. Ha, ichkari mana to'rt burchakdan mana chiqib ketgandan keyin to'rt burchakda mana ichidan уже стойка chiqib qoladi. Ha. Bunda qulaylik taraflari bor. Buni даже клей kerak emas, ha? Yo'q. 5 qilib terdi. Ha, эконом bu Класс, ha? расход i yo'q, ha. Bu лоток i. Hatto orqasini ko'rsatingda. Ha. Orqasini zamogi mana ko'ryapsiz, ha? Zamok, shu zamok mana shu kiyiladi. Bular ne kiyiladi? Ha. Tepaga chiqqandan keyin сейсмопояс mana shunday qiladi. Armaturni qo'yib, nima qilib ketaveradi. Ha, chiqadi. Bunday qilsangiz ham bo'ladi. Ha. Mana shunday qo'yib, Mana. Ketdi. Armaturni qo'yib, beton qo'yib ketaveradi borda. Сейсмопояс tayyor. Опалубка, papalabka biron narsa yo'q. Bu kallangizni qayerdan yeb oladi bunday kanallar? Yo'q narsalar nimadir? Yoki fikrlaysizmi deyman? Ideya. Har kimni kallasiga kelmaydi, jigarlar, bunday ideyalar. Lekin на самом деле qayerda ko'rgansiz berasti bor, nima deydi? Uyingizni berasti bor terishingizni. Mana endi ko'ryapmiz. Men ham endi ko'ryapman, to'g'risi. Qandingiz zo'r, gap yo'q lekin. Birinchi ряд ga Gullarni ham. Birinchi ряд ni rasvo qo'yib olasiz. Ha, shuni yo'q chiqarib. Qum sement bilan. Qolgani bu Ha. o'ziga shu kiyilib ketaveradi. Plastmassalar bo'ladi-ku. Ha, Ha, yosh bolalar o'ynaydi. ha. Etash qo'yib yotadi. Ha, ana endi topdim. Ana shuni o'ynab o'ynab buni ideya qilganda bu yoqqa. Xo'p, bu yerda necha dona bor? Necha dona bor bu yerda? Почти 2000 ta bor. 2000 ga yaqin bor. 2000 ga yaqin. Ha, 2000 ga yaqin hozir наличие. Shu aytib o'tganimizda, dastlabki 20 kilometr bu yoqqa, shu yerdan 20 kilometr bu yoqqa райгон, бесплатно. Бесплатно. 21,5 kilometr bo'lsa, o'zi плат bo'lib ketadi u yoq, ha? U kelishilgan holda bo'ladi. Kelishib qoldi. Хозяин bilan kelishib, qanday kelishsa, shunday bo'ladi. Tamom. Самое главное, buni birinchi ряд ni nolga chiqarib olgandan keyin Ya qo'yinda qolyapti, bunday угол qilinglar. 5 ряд da armatur qolib, pastda beton qo'yib ketyapti eshigiga. Qarang, угол ni qanday terilyapti, угол ni hozir. Уже там hech yerga ketmaydi. Tamom, buni endi mana shunday bo'ladi. Bo'ladi. Раствор chiqib keladi, угол dan прямой armaturani tashlaydi, o'zi стойка ichkaridan chiqib keladida, birdan sifat bo'ladi. Ни хрена себе deydi-ku o'rislar. Mana shunday modellar bor. Вообще ideal bor-ku. Gap bo'lishi mumkin. Вообще zo'r. Bir раствор shunday uyingiz terasiz. Shu nima deydi, buni olsangiz bir kunda uyingiz bitadi. Bir kunda. Shunday ko'tarasiz, yettaga qirshadi o'tdingiz. Tamom. Endi buning yeni ham 20 emasda, 30. 30. Ha. Buning stanoklari заказ, shunday заказ bo'lganda, 20 30 qilgan специально. Bu Ko'plari 20. Bu standart bilan bu bunday millimetr farq qilmaydimi? Yo'q, biron narsa farq qilmaydi. Farq qilmaydi. Milla pilla biron narsa yo'q. Sovuqda issiq tortadi, yozda sovuqda salqin tutadi. Chunki deganda stanogini ham ko'rsatmoqchi edim. Ancha sekirik. Ancha sekirik, keyinroq ko'rsatamiz stanogini. Shunday. Chunki deganda bu stanok, bu ideya qilish uchun bu do'stimizning ancha vaqt sarflab qo'ygan. Shuning uchun Xitoyga mana shunday deb bu чертёж ni bergan, u yoqdan tayyorlab jo'natgan. Ikkala variant. Hozir ko'rsatsak, bizda hozir ko'p odamlar. Shu tayyorlab oladida. Konkurensiya kuchayib ketadi, boshlar. Keng beradi. Hozir nasib ko'rsatamiz, xudo xohlasa. Zo'r ekan. Chiqqandan sira holatdan chiqqandan уже buni qo'l otib berib, Buni otib yorsangiz bo'ligi titilib ketmaydi ekan. Faqat buni o'g'il-to'g'illar sinishi mumkin degan. Otib yorsa. Lekin shuni otib yorib ba'zi sizga ko'rsatib yotishimiz shart emas, chunki deganda nima deydi, sportni qo'yatmaylik, o'g'illarni qilib. Endi olgan odam shuni olib boradi uyingizga, shuni otib yorasiz, sinsa keyin menga video qilib tashlaysiz. Bu sinmaydi. Chunki deganda o'g'illari qatil patilishi mumkin, bo'linib titilib ketmaydi. Shunchalik baquvvat. Og'irligi ham o'lachingiz 10 kilo-da. 10 kilo og'ir. Ha, bundan ziyod emas. Ha. Bundan ziyod. Lekin gap bo'lishi mumkin emas, jigarlarni chiqqan blok ko'ryapsizlarmi qanday? Вообще ideal. Blok degan ba'zi chiqadi, ideal. Bir раствор nechunda? Bir раствор. Stakanga beton qo'yib ketadi. Ha? Stakaniga beton qo'yib. Ha, bir stakan va beton bersin, tamom. Вот shundan shu meting. Yag'on chizdigan namunmi? Xo'p, Shkaturga клей shkaturka, tishni shkaturkaga qoida ushlaydi. Shkaturkalarni. Mayak kerak emas. Без mayak. Xo'p, xohlasangiz nima deydi mana bu Shkaturka ham не обязательно. Buni shkaturka не обязательно o'zi. Ha, shu Только шпаклёвка bo'ladi, tamom. shu kichik Ha, buni patak shkaturka tamom. Bu Ha, O'zi bu millimetr yo'q, bu shunday ideal chiqadi. Вообще класс. Buni shkaturka kerak bo'lmaydigan bo'lsa, mana bu trafin deyman, nima deydi, uyning girdiga uryapti-ku hozir. Ha, undan Ha, bo'ladi. ana shundan shimni paramayga urib bersangiz bo'ladi. Paramay urib berasiz. Tamom. O'zi вообще Ideal chiqadi. Rotman, плиточник bular шпаклёвка ni tortsa endi. Bo'laveradi. Yo'q qilib, ha. Yo'q qilib. Просто shkaturka qilib расход qilmaydida buni. Ha, ровно chiqadi. Bu ikkala variant nima bo'lganda zo'r bo'lganda. Bu haqiqatdan zo'r. Jigarlarimiz, agar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, adres Noy Shahrto'z, Jamoat Tojdaron, Dehayi Xokat. Qayda nomerlar bo'ladi, WhatsApplar ham bo'ladi. Bemalol murojaat qilasizlar. Payomini Telegram do'stlaringiz qayerda Gapim bor. плюс скидка qiladi sizlarga. Qilinadi. Обязательно скидка si bo'ladi. Chunki deganda bizning obunachilarni hech vaqtda hech kim xafa qilmagan, inshaalloh bayan xafa qilmaydi. Mana nimaki bo'lsa, sizlar bilan скидка dan chiqaramiz. To'g'risi, mana shu bitta buloqda 23 somondan, 24 somondan плюс минус shunday deyotgandi, bu yoq qilib 22 dan qo'ydirib. Endi rozi bo'lasiz. Shunga ham baribir yana Nima deydi? Скидка qilasiz. Oyog'imni tubidan kelsa, u ham hurmatini qilamiz. Hech kimni xafa qilib pul qaytarmaymiz inshaalloh. Jigarlarimiz, eshitlaringiz mana bilasizlar. Nimaiki qo'yayotgan bo'lsam sizlar uchun tortishaman, talashaman, shu bosim sizlarga bo'lsin deyman. Ha, endi bularga ham bo'lsin, sizlarga ham bo'lsin. Bularning ham ishi bitsin, sizlarning ham ishlaringiz bitsin. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Alloh panohida bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Blok, Liga blok desam, deyotgan bo'lsangiz, marhamat, mana orqamda turibdi. Bemalol kelasizlar. Ko'zingiz bilan ko'rasiz. Просто endi videoda qanday ko'rinyapti, qanday ko'rinmayapti, lekin ko'z bilan ko'rsangiz вообще ideal. Ideal. Harakat qilamiz hozir videoni boshiga ham chiroyli qilib olib, ozgina reklamacha qilib o'tib ketamiz. O'zlaringiz ko'rib bilib olasizlar qanday качество ligini. Sog' bo'lingizlar, jigarlarimiz. Yanagi videolarda ko'rishguncha.